Akalar, mana ko'rib turganlaringdek, ko'chma hammom yasash jarayonlari ketyapti. Xudo xohlasa, bitta Andijonga bo'ladi. Yoqqan bo'lsa, layk ko'ngillatib qo'yasizlar. Раковина, o'ynak, motorchik, kir moshinaga ход suvlarimiz. Bunga bo'lak bo'lsa, bunisi esa soch-poch fen quritgani. Mana bu yoqda ham mana ikitaligimiz bor. Ariston bilan Vitexga bu bo'lsa, motorchikka bu bo'ladigan bo'lsa, mana bunisi fenga bo'ladi akalar mana. Yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'yasizlar, ikki xonali bo'ladi. Avtomat включатель larimiz joy-joyida, o'ta ideal ishlangan. Mana bu yerda mana смеситель larimiz. Ko'rishlaring mumkin, ikkinchi xonasi. Yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'yasizlar. Razmeri keladigan bo'lsak, razmeri 3 ga 1,70 lik bo'ladi. Narxi 17 million so'm bo'ladi. Manzil Farg'ona viloyati Beshariq tumanida joylashgan bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.